الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وأما بعد السلام عليكم حرمتلي أهل جماعة المسلمين حرمتلي أزلر حج المساكين وسيد الأيام برشمزك مبارك بسن فروردگر الله حق سبحانه وتعالى بو أولوغ كنن قيمتني qiymatini shu darajada oliy qilib marhamat qilganki, ko'p jumalarning fazilati va uning mohiyatini o'qib chiqib hayratda qolasiz. Men sizlarga aytib beruvdim, Hazrati Jabroil alayhissalom farishtalarning imomi, Allohning eng ishonchli, eng oliy vakili farishtalardan bir kuni so'radilar: "Ey bor Parvardigoro, men kabi go'zal, man kabi ko'rkam, gavdali qilib shunday baquvvat zotni yaratganmisan?" deganda "yo'q" dedi Alloh. "Sen nihoyatda baquvvat, go'zal va farishtalarni, ya'ni imomisan" deganlarda Hazrati Jabroil alayhissalom 40 ming yil ibodat qilgan ekanlar. Ya'ni 40 ming yil o'zi bo'lmaydi. Bir rakati 20 ming yil, ikkinchi rakati yana 20 ming yil. Shunda Alloh subhanahu va taologa kelib hamd etganlarda: "Ey Jabroil, seni bu ibodating menga maqbul. Men seni barcha mahluqotdan aziz qilib yaratganimga shukronasi qabul. Ammo meni bandalarim bor oxirgi zamon." Ojizlik bilan namoz o'qiydilar. Hayollari joyida bo'lmaydi. Ikki rakat o'zi. Ikki rakat. O'qiganda ham, ya'ni xayoli joyda bo'lmasdan ikki rakat o'qib yubordimi, uch rakat bo'lib ketdimi, yo'q, xayoli mashnaqa bo'ladi. Ojizlik bilan. Ana shu namoz seni hozir 40 ming yil o'qigan namozingdan afzal turadi mening uchun, dedi Alloh. Hazrati Jabroil titrab ketib qoldilar. Hayratda qolib: "Ya Rabbi, o'sha ojizona bandalarning o'qigan namoz qanaqa namoz?" deganda, ikki rakat juma namozi, dedi Alloh. Ojizona kelib, ya'ni xatolar iboralarda haligi tajvidi yo'q, lekin ixlos bilan "men yaratgan egam farz qilgan buni gardonimga" deb amr qilgani uchun, "sen o'zingni ixtiyoring bilan o'qiding manga shukronaga, ular mani amrim bilan o'qiydi, ya'ni farzi man jum'ani farz qilaman, shu juma farz ekan" deb gardoniga mani farzimni olib turib, mani chaqirig'imga labbay deb kelib, g'usul tahoratda qilib kelib ojizona o'qigan ikki rakat namozing, namoz seni 40 ming yil ibodat qilgandan afzalroq turadi deganda, "Yo Rabbi, shu ikki rakat namoz jumani mukofoti nima?" deganda Alloh taolo "Jannatul ma'vo" dedi. Ularga shu ulug' jannatni ne'matlarini bisyor qilaman. Mo'min musulmon, mo'min musulmon odam shunday baxtliki, uni baxti, iqboli, saodatini o'lchab bo'lmaydi. Azizlar, nimaga? Sababi qarang. Yer shari dumaloq. Yer shari dumaloq. Hozir bizga gal keldi peshin o'qish vaqti. Qattadir peshin, qattadir asr, qattadir shom, qattadir xufton, bamdod o'qilyapti. Ekvatorga nisbatan mutlaq ibodat to'xtamasa, ya'ni to'xtamasa ekan. Hozir bizni galimiz keladi, soat 1 da namoz o'qib: "Val jami'il val mu'minina val mu'minat
cemi mumun erkeklerini, mumun ayollarını, vel muslimine vel muslimat, musulman erkeklerini ve muslima ayollarını, el ahya'i minhum vel anvat, tirik bolsalar da ular, olgan bolsalar da ular deb, tirik oligini hozir galimiz kelyapti, duo qilamiz. Hozir 5 vaqt namozda bizni duo qilib turishibdi. Duo to'xtamas ekan, ibodat ham to'xtamas ekan, azizlar. Shuning uchun baxtlimiz. Ularda valiylar bor. Arab mamlakatlarida. Go'daylarni olib chiqishadi, norasiydalarni. Ularning duolari mustajob. Duo ibodat to'xtamaydi, yer shariga nisbatan mana shunaqa bo'laveradi. Hozir bizani galimiz kelib butun olamni duo qilamiz, hozir ular duo qilib turibdi 5 vaqt namozda bizani. Mana shunaqa qilib bir-birimizni duo qilib Alloh taolaning rahmatiga musharraf bo'lamiz. Shuning uchun mu'min musulmonlar, ahli iymon eng baxtlilarning baxti, eng iqbollilarning iqboli shunaqa bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo aytayapti: "Inna hizballohi humul g'olibun." Albatta Allohning askarlari ular g'olib. Kim u askar? Qatorma qator saf-saf turib Allohni zikr qilib ibodat qilishlikka kelgan. Siz bilan biz inshaalloh. Saf turganingizda mana shu Ali harbiy qo'mondonlikda ham saf turadi-ku. Bandalar saf, ya'ni qad qomati sola degani smirna degani. Ana shu Alloh taolani zikr qilishlikka yetib kelganlar hammasi najot topguvchilar. Alloh va'da beryapti. Hizballohi humul g'olibun. Mana askarlarning ulug'i g'olibi. Siz Xudovonday karam shu ulug' kunlarga hammamiz yetib kelganimizga shukrlar bo'lsin. Mana shunaqa Alloh taoloni bandasi bo'lib, askari bo'lib, bir qatorda bir safda turishligimiz cheksiz baxtli va cheksiz oliy kunlarimiz. 2 rakat namozingizni darajalarini Alloh biladi. Yana qancha mukofotlar bor ekan. Xudoyoh nomidagi butun olam musulmonlar qatori ibodatlarimiz qabul bo'lib, Allohning nuri rahmatiga roziligi musharraf bo'laylik. Bugun sizlarning e'tiboringizga gunohi kabiralaridan saqlaninglar degan mavzu. Ya'ni Parvardigor Alloh taolaning nazrida 7 gunoh bor ekanki, gunoh kabiraga kirar ekan. Ya'ni birinchisi Allohga shirk keltirish. Alloh taologa shirk keltirish. Ikkinchisi inson ustida sihr jodu qilmoqlik. Uchinchi Alloh harom qilgan jonzotni jonidan judo qilishlik. Masalan, insoniyatlarga suiqasdlik qilishlik. To'rtinchisi sutxo'rlik, ribo deyiladi. Beshinchisi yetim molini yemoqlik. Oltinchisi vatanga yoki qishloq qabilaga yov bosib kelganda shu yovdan qochib, ya'ni vatanni tashlab ketmoqlik. Va yettinchisi iffatli, iymonlik, pokiza mu'mina ayolni ustidan tuhmat qilib zinokor deyishlik. Mana bu eng dahshatli, ya'ni Alloh taolaning nazrida kechirilmaydigan gunohlar. Ammo o'z vaqtida Parvardigoro, men tavba qildim. Tavba eshiklari ochiq ekan. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh, men senga iymon keltirdim. Mana shu gunohlarimni kechkin. Men ikkinchi bu gunohlarga qo'l urmayman desa, Alloh o'z fazl rahmati bilan kechib yuboradi. Ya'ni masalan, shirk nima o'zi? Shirk bu Alloh taolodan boshqa narsaga sig'inishlik. Janob Rasuli Akram sallallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lganlarida Ka'batullohning ichida 365 ta haykal bo'lgan, uni sanamlar deyishadi. Qo'ylarini, tuyalarini, echkilarini olib kelib shu yerda so'yib, Quraysh ahli rosa foyda qilgan. Ayniqsa janob Rasulining amakivochchalari pir badavlat bo'lib ketgan. Nihoyatda o'sha mablag'larni olib kelib, go'shtlarni sotib boshqa yoqqa, ya'ni ihson qilib uni go'shi boshqa narsalarga almashtirib, rosa pir badavlat bo'lgan. Janob Rasuli Akram sallallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lganlarida payg'ambarlik maqomi kelganlarda aytdilar: "Ey Quraysh jamoa, bu haykallarga sig'inib bo'lmaydi. Mung shirik. Buni Alloh taolo bu haykallarni biz yasaganmiz, u bizni yaratmagan. Ehtiyot bo'ling." U bu degan: "Ey to'xta, menga qarasan, nima deyapsan? Bizaga keladigan butun mol-mulku o'sha qurbonliklarni oldini to'sib olsan u. Senga Makkaning podshohligi kerakmi?
podsho qilib saylaylik-ku, ammo bu narsadan mahrum qilmang, Quraysh oziqlanib turgan narsadan deganda, yo dedilar, menga hech narsa kerak emas, ochimdan o'lsam o'lay, ammo bu haykallarni olib tashlash kerak deganda, ana inakin qarshiliklar bo'ldi. Ne azoblarni ko'rdilar. Tobu haykallarni olib tashlagunlarcha qancha suiqasdliklar, boshqa, lekin baribir Alloh taoloning amri rahmatidan g'olib keldilar. U Ka'batulloh haqiqiy Allohning o'yiga aylandi. Ka'batullohning ichidagi haykallarni hammasini olib chiqib sindirib, maydalab tashlashdi. Va Alloh taoloning rahmatiga musharraf bo'lgan 23 yillik mehnatlari 1428 yilga qadam tashadi. Soni sanoqsiz Alloh biladi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb ibodat qilganlarning hammasi ahli jannat bo'lib ketdi. Shularning ichida Abu Tolib ham bor edilar. Abu Tolib amakilari o'sha Qurayshni kattalardan edilar. O'sha Ka'batullohni ali sanamga tushayotgan mablag'larning hammasini taqsimlaydigan, ya'ni mana shunaqa katta zadagonlardan edilar. Amaki iymon keltiring. Amakijon, la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deng. Men payg'ambar bo'ldim deganda, bolam, menga qarasan, ishingni qilavergin, men xudo hozir keltiraman dedi. Ya'ni yetim jiyanini so'ziga kirib bizdan yuz o'girdi deb etmasin deb andisha qilaverdilar. Bir kuni tobalari qochib qoldi. Amakijon, la ilaha illalloh deb qo'ya qoling, Muhammadur Rasululloh demasangiz ham, men yetim, men jiyanimni so'ziga kiramanmi deb, agarcha sizda g'urur bo'lgan bo'lsa, shu la ilaha illallohni aytib qo'ya qoling, Muhammadur Rasululloh aytmasangiz ham, jon amaki Alloh bir yagona, bu butun borliqni egasi bitta bo'ladi, bu bunaqa haykallar, bu hali olov palov mayda, shular hamma shirik deganda, jiyan menga qara, san sekin ketavergin, men xudo xolasi ana qilaman, san meni tinch qo'yib turgin deurdilar. Va qarangki, tobilari qochib janob payg'ambarimiz kelgunlarcha o'lib qoladilar, mushrik bo'lgan holda. Janob rasuli akram sallallohu alayhi vasallam ma'lum muddatdan keyin so'radilar, ey tangrim, meni yoshlikdan katta qilgan amakimni gunohlarini afv qilgin, xudoyoning rahmatinga olgin deganlarda, atilabdan hazrati jabroil tushdilar alayhissalom, ki ey Allohning habibi, ikkinchi amakingizni duo qilmas ekansiz, u mushrik, mushriklik holda o'ldi, sizni payg'ambar deb tan olib la ilaha illalloh deganni o'zida jannati bo'lardi, etmadi. Endi nima bo'ladi? Endi faqat sizni hurmatingizga jahannamda eng oson, eng yengil azob bilan azoblanadi. Qanaqa bo'ladi u yengil azob deganlarda, mana shu cho'g'da yuraveradi, cho'g'da miyasi qaynaydi degani keldi. Janob Rasululloh cho'chib ketgan ekanlar, shunaqa azoblar bor mushriklarga. Mushriklardan bittasi yana Iso alayhissalom payg'ambar xudo deganlar. Xudo deganlar bor ekan. Mana hozir ba'zi bir o'zbeklarimizni jalb etib, missionerlar o'zini diniga tortyapti, pul berib. Qaysi odamlarni tortyapti deganda, o'sha shaharlarda din juda ham susayib ketgan shaharlar. Taxminan 3 kuni qolmagan. Masalan Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxoro, Samarqand tomonlarida din nihoyatda susayib ketgan. O'sha mustabid davrda qatta mulla, qatta dono bo'lsa olib otib yo'q qilib yuborgan, Sibir qilib. Ana shu yerdagi odamlarni tezroq jalb qilishga ular undayapti. Ya'ni pul bilan, mana mana shu pul beraman dinga kirgin deydi. Keyin yana o'y olib beraman, seni o'ylantirib qo'yaman. Undo-mundo deb da'vat qilyapti. Da'vat qilyapti. Ammo bu dahshat. Chunki u din o'tib ketgan din. Yana ular Isoiy ruhullohni xudo deyapti. Men o'rislar bilan o'shalarni bilan birikta vakillarimdan gaplashdim. Va aytdimki, izvinite. Isus kto on? Prorok ili bog? Sam bog deydi. Izvinite, pozhalosta. Он молился, деп сорасам, да, конечно, молился. Как Бог сам себе молится, что ли? Если он Бог, дедим. Он кушал, ел, да, конечно, кушал. Значит, он ходил и в туалет, не сам, да, тогда он не Бог, дедим. Вы заблуждаете, кто вас, дедим, так, дедим, испортил, дедим, ваши мысли, дедим, кто, дедим, так ввел вас в заблуждение, дедим, что вы человек и говорите Бог, он пророк, дедим.
Мы познаем его, что он пророк. Ла илаха иллаллах, Исои рухулло деген жамоала болган, Исои рухулло даврда уларга берилган Инжилни Аллоҳ таоло тарафидан берилган китобни ўқиган. Ана улар аҳли ўз даврда ла илаха иллаллах, Исои рухулло деб садоқат билан турганлар ҳаммаси аҳли жаннат бўлиб ўтиб кетган. Аммо маълум яҳудиларнинг Бани Исроилдан чиққан маълум тоифалар уларнинг китобларини биздилар. Инжилни бизиб İncil'de Ahmet diyen isim kelerdi. Resul-i Akram sallallahu aleyhi ve sellem altı cayda. Oy bu zanı hemen peygamberle Bani İsrail'den kelerdi. Bu sahrayı Arap'tan kanaka peygamber çıkardı. Cenab-ı Resul-i Akram sallallahu aleyhi ve sellem isimlerini uçuruldu. Ahmet diyen isimlerin yani Ahmet Osmani, Mahmud Cenneti, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yerdeki isimleriydi. Şunda uçuruşumdan Allah Teala lanet yuvardı. Shunday la'nat kasalga girtor bo'ldiki, kimiki ishtirok etgan bo'lsa, Injilni biz Allohu akbar.